Tiklanish bosqichi ma'lum maqomatlarni o'zida kasb qilish deyilyapti. Shu yerda ruhiy tarbiya mashoyixlari maqom deb nimaga aytishadi? Shuni bilib olishimiz kerak. Agar bir insonda yaxshi bir sifat paydo bo'lsa, o'sha sifatni paydo bo'lgandan keyin holi ikkiga bo'linadi. Birinchisi paydo bo'lganidan keyin bir oz o'tib yo'qoladi. İkincisi paydo bo'lgandan keyin mazkur yaxshi sifat ana shu insonda doimiy abadiy qoladi. Va ana shu sifat bilan o'zini muomilasida harakat qiladi. O'ziga birov gapirsa, birov bilan muomala qilsa, Alloh bilan muomala qilsa, mavjudot bilan muomala qilsa, mazkur o'zida joylashib joy olgan yaxshi sifatni taqozosi bilan ish ko'radi. Ana endi vaqtinchalik bo'lgan sifatni hol deyiladi. Misol uchun bitta vaiz juda yaxshi va'z qildi. Va'zida tinglovchilarni rostgo'y bo'lishga chaqirdi. Rostgo'y bo'lishni tushuntirdi. Rostgo'ylik to'g'risidagi oyatlarni keltirdi, hadislarni keltirdi, buni fazlini aytdi. Va hokazo mu'min musulmon odam rostgo'y bo'lmasa iloji yo'qligini tushuntirdi. Odamlar yig'ladi, juda yuraklari eridi. Nihoyat qildiki, bugundan boshlab Xudo xolasa men rostgo'y bo'laman. Haqiqatdan chiqib ertasiga rostgo'y bo'ldi. Bir ikkita yolg'on gapiradigan joylar keluvdi, gapirmadi. 2 kun o'tdi, 3 kun o'tdi. Hali va'zning ta'siri sekin-sekin uzoqlashib, 4-chi, 5-chi yoki 2 hafta, 3 haftadan keyin keyini bir marta yolg'on gapirsam hech narsa bo'lmasdi, bir gapirdi, ertasiga yana bitta qo'shildi. Haligi sifat yo'qoldi. Bu hol deyiladi. Ya'niki yaxshilik sifati bir narsaning ta'siri bilan birovga kirdida ma'lum muddat turdi. O'shunda u sodiqlik holida turdi. Rostgo'ylik holida turdi. Lekin bardavom bo'lmasdan yo'qolib qoldi. Buni hol deyiladi. Endi haligi suhbatdan keyin birov juda ham qattiq ta'sirlandida borib shu mavzuga oid kitoblarni o'qidi, mashoyixlardan so'radi, Allohning o'zidan so'rab ibodat qildida, rostgo'yligi bardavom bo'lib ketdi. 1 yil o'tdi, 2 yil o'tdi, 3 yil o'tdi. Endi hayotdagi qaysi holatga tushsa ham faqat rost gapiradigan holatga o'tib qoldi. Atrofdagilar ham bu hech yolg'on gapirmaydi bu odam deydigan darajaga yetib qoldi. Ana u odam rostgo'ylik maqomiga erishgan bo'ladi. Tushunildimi? Demak, biz hozir o'rganadigan narsalarimiz ana shunaqa maqom bo'lishi uchun harakat qilishimiz kerak. 1 2 3 deb ko'pgina yaxshi sifatlarni o'rganamiz inshaalloh. Ana shu o'rganganda hol emas, maqom bo'lishini paydan bo'lishimiz kerak. Shu sifatlar bizni ajralmas qismimiz bo'lib qolsin. Qalbimizni to'latib tursin. Doimo yaxshilikka chorlab tursin. Doimo mana shu yaxshi sifatlar taqozosi bilan ish ko'radigan bo'laylik degan ma'no. Ana mana shu bugungidan boshlaydigan suhbatlarimiz tiklanish deb nom olgan qismi mana shu g'oyani doimiy oldinga suradi.